fc Nursultan ro'ziboyevning jangini rasman tasdiqladi 4 noyabr kuni braziliyaning san paulo shahrida ufc Fight Night turniri tashkil etiladi avvalroq mazkur musobaqa doirasida o'rta vazn toifasida o'zbekistonlik ufc jangchisi Nursultan ro'ziboyev oktagonga qaytishi haqida xabar bergan edik ro'ziboyevga o'sha kuni braziliyalik kayo boralio raqiblik qiladi uch raundga mo'ljallangan mazkur jang ufc tomonidan rasman tasdiqlandi bu ro'ziboyev uchun ligadagi ikkinchi jang hisoblanadi u debyut jangida boshqa bir braziliyalik bruno fererani ilk raunddayoq nokautga uchratgan edi kayo boralyo esa o'tgan yilning oktyabr oyida yana bir hamyurtimiz mahmud murodov bilan jang qilib achkolar hisobiga ko'ra g'alaba qozongan edi ushbu rasmiy xabardan so'ng ro'ziboyev kayo boraoni trol qildi ao eslatib o'tamiz jang to'rtinchi noyabr kuni braziliyada o'tkaziladi avvalroq har ikki jangchi twitterda o'zaro treshto uyushtirishgan edi barchaga salom sizlar bilan har kungilik tezkor yangiliklari bilan tahlil mma kanali demak yangiliklarimizni boshladik o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad ссылкasi video ostidagi kamentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil m promokodini tersangiz birinchi to'llargan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd ikki million olti yuz ming so'm bonus pulini taqdim etishadi hammaga omad biz esa davom etamiz tashkilot rahbariyatining favoriti shon omelli unga bildirilgan ishonchni oqladi va ufc chempion aljman sterling ustidan nokaut bilan g'alaba qozondi ikkinchi raundning boshida sterling raqibiga yaqinlashmoqchi bo'lganida o'ng qo'li bilan kuchli zarbasidan keyin yuqoridan zarbalar bilan finishga erishdi jangdan so'ng bergan intervyusida shon omeli o'zining davri endi boshlanayotganini ta'kidladi va dekabr oyida marlon veraga qarshi chempionlik kamarini himoya qilishga tayyorligini ma'lum qildi tadbirning asosiy jangida og'ir vazn toifasidagi amaldagi uc chempioni veli jan bir ovozdan amanda lemosni mag'lub etib kamarini muvaffaqiyatli himoya qildi kurash texnikasidagi ustunlik tufayli dastlabki 3 raundni ishonchli tarzda o'tkazib 4-5 daqiqalik davrda xitoylik jangchi braziliyalikka o'zini ko'rsatishga imkon berdi ammo uchrashuvning so'nggi qismida chempion yana ustunlik qilib оchkolar bo'yicha g'alabaga erishdi turnirning uchinchi muhim voqeasida yengilmagan irlandiyalik ian machado garri oltinchi g'alabasini qo'lga kiritdi va bir ovozdan amerikalik Neil magniy ustidan g'alabaga erishdi <coughs> ufcikki yuz bonus egalari ma'lum eng yaxshi jang Brad katona va Cody gibson eng yaxshi ishtirok Sean O'Malley va veli jang ushbu jangchilarning har biri gonoraridan tashqari 50 ming dollardan olishadi. abvavii sterlin va omelli jangi hakamini keskin tanqid qildi uning gaplari yana bir noto'g'ri erta to'xtatilish mening va jamoadoshlarim janglarida mark goddard ishlamasligini sizlardan so'rayman biz jangchilarmiz oxirigacha jang qilishga imkon bering dedi mer abduvalishvili do'stlar jangni ko'rgan bo'lsangiz jang erta to'xtatildimi yoki jang finishi haqqoniy bo'ldimi fikrlaringizni komentariyada yozib qo'ying

Dan White ushbu jang haqidagi o'z shaxsiy fikrlari bilan o'rtoqlashdi uning gaplari bu jang haqida o'ylaganingizda o'zingizdan so'raysiz shon bu yigitni qanday mag'lub etdi qanday qilib u o'zini parterdan yaxshi himoya qildi uslublar har doim ham kutmagan narsalar sodir bo'ladigan janglarni keltirib chiqaradi shon uni nokaut qildi u uni zarba bilan to'xtatdi bu ajoyib biz arena rekordini yangiladik va bu ko'rish uchun to'lov sotuv bo'yicha eng katta chempionlik jangi yana bir rekord omelli yulduz bo'lmadi u allaqachon ka katta yulduz edi dana shuningdek omeliing keyingi raqibi haqida gapirdi men har doimgidek javob beraman biz janglardan keyin darhol belgilamaymiz shuning uchun ko'ramiz va kutamiz Dada dan White tezkor yangiliklar sizga yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib qo'ying keyingi ebs yangiliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr